Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, kanalimiz podpichiklari, mana bugun dachaga ishga keldik. Dachaga. Ishim shu mana. Dachani ko'rish. Ayo tomonda ustalar ishlab ulov teryapti. Ustalar narigi tomonda. Mana shunga o'xshagan dacha bo'lar ekan bunisi. Mana shu. Shu dacha. Mana dacha bo'lar ekan. Tepasi on yerda dachalar ko'p ekan. Mandar que, mano.